Bugün kunda yurtimizdagi 5ta oliy ta'lim muassasasida tojik tilidagi maktablar uchun kadrlar tayyorlanadi. Ikki mamlakat oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlik aloqalari ham mustahkamlanmoqda. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida O'zbekiston-Tojikiston oliy ta'lim muassasalari rektorlarining ikkinchi forumi bo'lib o'tdi. Unda qo'shni davlatdan tashrif buyurgan 30 ga yaqin rektorlardan iborat delegatsiya va O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari rahbarlari ishtirok etdi. O'zbekiston va Tojikiston oliy ta'lim muassasalari rektorlarining ikkinchi forumi, uning birinchisi o'tgan yili Tojikistonning Dushanbe shahrida o'tkazilgan edi va bugun uning uzviy davomi sifatida ushbu forumda ikki mamlakat oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlik aloqalarini yangi bosqichda rivojlantirish, raqamli texnologiyalarni keng targ'ib etish bo'yicha muhokamalar davom etyapti. Aytishimiz kerak, bugun mamlakatimizdagi 30 dan ziyod oliy ta'lim muassasalari Tojikistondagi 15 ga yaqin ilmiy va ta'lim tashkilotlari bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'ydi. O'zbekistondagi 5ta oliy ta'lim muassasasida ta'lim tojik tilida olib boriladigan maktablar uchun o'qituvchilar tayyorlanadi. Umuman forumdan ko'zlangan eng asosiy maqsad bugungi hamkorlikni yangi bosqichda rivojlantirish. Deylik, bugungi kunda Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetining o'zi Tojikistondagi qator pedagogika oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlik aloqalarini rivojlantirib kelmoqda. Bugun ham 3ta mana shu Tojikistondagi oliy o'quv yurti bilan memorandum imzolanyapti. Universitetimiz o'rtasidagi bu memorandumning asosiy maqsadi talabalar ayirboshlash, professor o'qituvchilar ayirboshlash. Ya'ni qator professor o'qituvchilarni ushbu mamlakatga ma'ruza o'qish uchun jo'natish va mazkur mamlakatdan bizni oliy o'quv yurtimizga kelib talabalarga ma'ruzalar o'qishadi. Bundan tashqari qator dissertatsiyalarni hamkorlikda ilmiy kengashlarda ko'rilayotgan, muhokama qilinayotgan ikki xalq manfaatiga ham birdek xizmat qiladigan ilmiy tadqiqot yo'nalishlari bor. Bu borada ham hamkorlik qilish bo'yicha kelishib oldik. Prezident Jumhuri Tojikiston muhtaram Emomali Rahmon va prezident muhtaram Jumhuri O'zbekiston muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon hamda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbuslari bilan bugun ikki mamlakatning hamkorlik aloqalari nafaqat siyosiy ijtimoiy jihatdan, balki ta'lim va ilm-fan sohasida ham mustahkamlanib boryapti. Maqsad faqatgina ta'lim sifatini yaxshilash bilan chegaralanmasdan, balki o'zbek-tojik xalqlari do'stligini mustahkamlashdir. Aytilgandek, forumdan ko'zlangan eng katta maqsad yuqori intellektual salohiyatga ega kadrlarni tayyorlash, ularning nazariy va amaliy bilimlarini shakllantirish, kasbiy mahoratini oshirishdan iborat. Talabalar o'rtasida ham akademik mobillik jarayonini yo'lga qo'yish yoki kredit modul tizimi asosida soatlarni ko'rib chiqqan holda yangi o'quv rejalarini tatbiq etish, O'zbekiston Respublikasi prezidenti va Tojikiston Respublikasi prezidenti tomonidan olib borilayotgan turli xil strategik sheriklik, hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yish maqsadida bular bilan o'sha turli sohalarda, meditsina sohasi bo'ladimi, texnika sohasi bo'ladimi, iqtisod sohasi bo'ladimi yoki til sohasi bo'ladimi, ushbu sohalarda keng qamrovlik masalalarini o'rtaga qo'yilyapti. Bu yerda o'sha bizni ikkita oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi shu yo'l xaritalarini belgilab olish, chora-tadbirlarni belgilash, chora-tadbirlar asosida bosqichma-bosqich mana ikkinchi forum o'tkazilyap turgan bo'lsa, keyingi safar uchinchi forum Tojikiston Respublikasida o'tkazilishi ham rejalashtirilyapti. Forum yakunda oliy ta'lim, ilm-fan sohalarida hamkorlikni mustahkamlash, o'zaro tajriba almashuvni kengaytirish va manfaatli aloqalarning boshqa dolzarb yo'nalishlari bo'yicha 50 dan ortiq anglashuv memorandumi va bitimlar, yo'l xaritalari imzolandi.